Ijtimoiy tarmoqlarda Abdulla Zufar kabi nomlar ostida ma'ruza qilayotgan shaxslar o'zlariga ergashmagan, ya'ni o'z mamlakatlaridagi qonun qoidalariga itoat qilib kelayotgan musulmonlarni kofir deb e'lon qilmoqda. Bu qanchalik to'g'ri? Bu o'ta xatarli va musulmon jamiyatlarini bo'lib yuborishga xizmat qiluvchi yondashuv hisoblanadi. Musulmonlarni dinsizlikda ayblash mumkin emasligi haqida Imom Buxoriy quyidagi hadisni rivoyat qilgan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam biror kishi o'z birodariga "ey kofir" desa, bu so'z ikkalasidan biriga tegishli bo'ladi dedilar. Ya'ni agar kofirlikda ayblovchi haq bo'lsa, ayblanuvchi kofirligicha qoladi. Bashartda u haq bo'lmasa, u holda o'zi kofir bo'ladi deb ta'kidlangan. Hanafiylik mazhabi va Moturidiylik aqidasiga muvofiq iymonning sharti yakkaxudolikka til bilan iqror bo'lish, qalb bilan tasdiqlash hisoblanadi. Qalbni faqat Alloh biladi va musulmon odamning iymoni haqidagi hukmni ham yolg'iz Alloh chiqaradi. Gunohi uchun biror kishini kofirga chiqarilmaydi. Bunga mazkur hadis ham dalil bo'ladi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam 3 narsa iymonning aslidandir dedilar. Bular la ilaha illalloh degan kimsaga tegmaslik. Gunohi tufayli uni kofirga chiqarmaymiz, amali tufayli uni islomdan chiqarmaymiz dedilar.